20 savolga qaraymiz fosfor uch oksidi va fosfor besh oksidlari qanday nisbatda olinganda ulardagi atomlar soni 5 ga 1 nisbatda bo'ladi demak bizda ikki xil modda berilgan fosfor uch oksidi va bizda berilgan fosfor besh oksidi qanday nisbatda olinganda ulardagi atomlar soni 5 ga 1 nisbatda bo'ladi o'zimizdan e, o'zimizdan fosfor uch oksidini bir mol olamiz chunki masala shartda son berilmagan to'g'rimi son berilmagan vaqtda o'zimizdan bir mol olamiz haqqimiz u bitta son olishga bir mol fosfor uch oksid oladigan bo'lsam shu vaqt fosfor besh oksidni moli noma'lum x mol bir molga x mol iksini topsam birga nechchidir nisbat kelib chiqadi olinganda ulardagi atomlar soni beshga bir nisbatda bo'ladi deb aytyapti ya'ni fosfor besh oksidini e, fosfor uch oksidini bir molni tarkibida besh mol atom bor bir molni ichida besh mol atom bor shundan kelib chiqqan holatda ulardagi atomlar soni 5 ga 1 bo'ladi deyapti ya'ni fosfor uch oksidi 5 nisbat fosfor 5 oksidi 1 nisbat hozib bo'lamiz. 5 mol fosfor uch oksidi bo'lgan vaqti fosfor 5 oksididagi atomlarning oldi noma'lum Ikkalasi nisbatini topadigan bo'lsak bizda 5 taqsim bir kelib chiqar ekan ni topadigan bo'lsam demak bir x1 degani bu x ni belgilamadim atomlarni belgiladim demak fosfor 5 oksidida 1 mol atom bor 1 mol atom bor demak fosfor 5 oksidida 1 mol atom bor Molni topib olishimiz kerak ya'ni 1 mol atom saqlagan 1 mol atom saqlagan fosfor 5 oksidini moli qancha fosfor 5 oksid 1 mol tarkibida yetti mol atom bor bir mol atom bo'lgan vaqtda necha mol modda bo'ladi desak bir taqsim yetti mol bo'ladi ya'ni buni moli bir taqsim yetti ekan nisbatini topadigan bo'lsak birga bir taqsim yetti ekan nisbatini yozib olamiz fosfor uch oksididan bir mol bo'lgan vaqtda fosfor besh oksiddan bir taqsim yetti mol bo'lar ekan buni bir taqsim yettini butun songa keltirish uchun ikkalasini ham yettiga ko'paytirib yuborishimiz kerak ya'ni yetti taqsim bir bo'ladi javobimiz d javob bo'ladi